Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ko'rpacha Buxoro kuzatuvchilari, aziz obunachilarimiz. Bizda ajoyib bir yangilik, духовка miz yangi dizayndan kelib qoldi. Rangi темный синий, бордовый, бежевый ranglari bor. Made in Turkey, mana Made in Turkey, haqiqiy Alsim tekstildan, originalidan. Mana ikki tomonda ham Made in Turkey yozuvlari bor, tepasida ham, pastda ham yozuvlari bor. Haqiqiy Turkiyaniki. Kimga kerak bo'lsa, bemalol ko'rpacha Buxoroga murojaat qilinglar. Bundan da zo'r gullarimizdan bor. Bemalol оптом narxlarda qilib beramiz. Bu gulimizni mana серый rangi. Mana серый rangi ham bor. Och серый, bu ham shu Made in Turkey originalidan, mana ikki tomonda yozuvlari haqiqiysi. Delfin rangimiz Xonzodadan yangicha dizayn, yangicha gulimiz. Bemalol kelaverasizlar. Bizning kuzatishda davom eting. Ko'rpacha Buxoroga layk, подписка bosishni ayamang. Qancha ko'p layk, подписка ko'paysa, o'shancha narsalarimizni sizlar uchun arzon qilib beramiz. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin yokida O'zbekiston bo'ylab доставка miz ham bor. Telegram gruppamizga kirib, mana shu qo'ygan videolarimizni skrinshot qilib tashlab bersangiz, uyingizgacha доставка qilib beramiz. Доставка miz emu pochta bilan bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Layk, подписка bosish esingizdan chiqmasin. Hammalaringizga rahmat.